Xo'jayinim aytdilarki, yangi yilgacha mening obunachilarim 10 mingta bo'lsa, manga moshina sovg'a qilarkanlar. Assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar? Salomatliginglar yaxshimi? Man yaqinda права oldim. Ikkalasidan ham bittada topshirib o'tdim, alhamdulillah. Endi moshina olish vaqti keldi. Sizlarni menga поддержка nglar kerak bo'ladi. Kommentariyaga kimga obunachi kerak bo'lsa, mana man obunachi bo'laman. Sizlar ham за ответ menga obunachi bo'lishlaringiz kerak. Qizlar, bemalol kommentariyaga yozaveringlar. Kimga obunachi kerak bo'lsa, mana man ham подписка tashlayman, sizlar ham menga подписка tashlaysizlar. Xo'jayinim aytdilarki, yangi yilgacha mening obunachilarim 10 mingta bo'lsa, menga moshina sovg'a qilarkanlar. Qizlar, женский солидарность nimaligini bilasizlar a? Man bunga judayam ishonaman. Kelinglar, bir birimizni поддержка qilib olamiz. Hamma mani поддержка qilganlarga oldindan rahmat aytaman. Qani, ketdik.